long time ago. Ancha vaqt oldin. Keling, sizga yaxshiroq tushuntirib beraman. Long time ago ning ma'nosi uzoq vaqt oldin. Va bu yerda misolimiz, ya'ni multfilmni olingan so'z, it all started a long time ago. Ya'ni ularning hammasi boshlanganiga ancha vaqt bo'ldi. Va bu so'zning ma'nosi bu yerda boshlanganiga ancha vaqt bo'ldi. Ago. Ana boshlandi. Keling, sizga ham bir ikkita misollar ko'ramiz. Here we go ning ma'nosi ana boshlandi. Hop, misol ko'radigan bo'lsak, here we go again. Sarah started crying. Ana boshlandi yana. Sara yig'lashni boshladi. Takrar bermoq. Keling, bunga ham bir ikkita misollarni ko'ramiz. Bounce along ning ma'nosi sakrab yurmoq. Ya'ni koptokni misol qilib bo'ladigan bo'lsak, koptokni sakrab yurishini bounce along deb aytsangiz to'g'ri keladi. Misolga qaraydigan bo'lsak, my son bounced along until he fell down. Now he is crying. Here we go again. O'g'lim sakrab-sakrab yurdi, yiqilib tushgunigacha. Endi yiqlab o'tiribdi. Uf, yana boshlandi. Va bounce along'ning yana bir ma'nosi, bu ya'ni xursand bo'lganingizda sakrab-sakrab yurishingizni ham bounce along deyiladi. Take someone into heart. Kimnidir qalbiga yaqin olmoq. Va aytib o'tganimdek, bu so'zning ma'nosi kimnidir qalbiga yaqin olmoq. Va misolimizga qaraydigan bo'lsangiz, she took me into her heart and raised me as her own child. U meni qalbiga yaqin olib, o'z bolasidek meni katta qildi. Mehr farishtasi. Xo'p, bu so'zning ma'nosi so'zma-so'z tarjima qilinganda mehr farishtasi, angel of kindness. Va bu yerda ishlatilishi she was an angel of kindness, u farishtadek mehribon edi.